Alloh subhanahu taolo bu boshlanayotgan ishlarimizga, rehbarchiliklarimizga, ekin-ekinlarimizga o'zining qut barakasini yog'dirsin. Hozirda xonadonimizdagi demak, rehbarchiliklarimizga, bu fermerlarimizga qilayotgan rehbarchiliklariga albatta baraka bersin. Hozir juda ko'p joylarda aytayotgan so'zimiz, aytayotgan masalamiz buni eshitgan insonlarimiz bo'lishligi mumkin. Bu yerda ham aytilgan mehmonlarimiz bor, boshqa mahalladan kelgan mehmonlarimiz bo'lsa eshitgan bo'lishligi mumkin. Bu narsa yana bitta narsa aytilmayotgan hayol bo'lmasin. Oxirgi paytda bu narsa judayam bir g'oyat bunga kelayotganligi uchungina bu narsani aytyapmiz. Ya'ni bular yosh kattalarni hurmatni joyiga qo'yishlik, har kichkinalarga izzatda bo'lishlik, qardosh urug'lar o'rtasidagi silai rahm aloqa, ota-onani demak xizmatida bo'lishlik, ularni duosini olishlik, qo'ni qo'shnilarni o'rtasidagi mehr muruvvat degan narsa, qo'shnichilik haqqi degan narsa, mana shu narsalar juda oxirgi paytda azlar yoshlarimiz, xususan yoshlarimiz o'rtasida yo'qolib boryapti azlar. Payg'ambarimiz alayhissalomdan bir hadis sharif bor. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, ikki inson ishlab ovora bo'lmasin degan. Birinchisi ota-onasini roziligini topgan inson. U insonni Alloh subhanahu taolo keng qilib qo'yadi, ishlamasa ham, demak xonadonida tenglik bo'ladi, hayotda tenglik bo'ladi. Ikkinchisi ota-onasiga oq bo'lgan inson. Bu inson ishlab ovora bo'lmasin dedi. Ming ishlaganda u inson ekanmaydi, xonadoni keng bo'lmaydi, hayoti ziqlikda o'tadi deb payg'ambarimiz alayhissalom aytdilar. Bu ota-ona borasida aytilgan narsamizlar. Ya'ni dunyoyimizni keng bo'lishligiga, dunyoyimizni keng bo'lishligiga, masalan kengchilikda, tinglamasdan, ziq bo'lmasdan hayotimiz, bor bo'lmasdan yashashligimiz bu ota-onamizni duosi roziligiga bog'liq narsa ekan azizlar. Qancha ehson qilaylik, qancha duo o'qiylik, qancha harakat qilaylik, qancha mehnat qilaylik, agar ota-onamizni roziligi bo'lmaydigan bo'lsa, ularni duosi bo'lmaydigan bo'lsa, hayotimiz baribir keng bo'lmas ekan. Endi yana ikkinchi masala, ota-onani norizoq qilib qo'ygan inson ming mehnat qilgani bilan, ming harakat qilgani bilan hayot qiyin bo'lib qolmas ekanda, bu narsaga e'tibor qaratishimiz kerak yoshlarimiz. Payg'ambarimiz alayhissalomni yodlariga bir sahobiy kelganlarda, ey Allohning rasuli, ota-onam men uchun kim degan paytlarida, ota-onang seni jannatning yoniga bo'lsin deb aytdilar. Agar ularni roziligini topadigan bo'lsang, Alloh subhanahu taolo seni rozi bo'ladi, jannatga tushasan. Agar ularni norozi qiladigan bo'lsang, Alloh subhanahu taolo senga g'azab qiladi, jahannamga tushasan deb payg'ambarimiz alayhissalom aytgan. Demak, ota-onalarimizning roziligida dunyo oxirat kengligi bor ekan. Dunyo oxirat saodati bor ekan azizlar. Yoshlarimiz bunga e'tibor qaratishlari lozim. Ikkinchi masala, payg'ambarimiz alayhissalom aytdilarki, kimni umri uzoq bo'lib, rizqi keng bo'lishligini xohlaydigan bo'lsa, silai rahm qilsin dedi. Silai rahm nima? Silai rahm qardosh urug'chilik aloqalarini bog'lashdik. Xoh ota bilan o'g'il o'rtasida bo'lsin, xoh masalan farzandlar o'rtasida, aka-ukalar o'rtasida bo'lsin, xoh tog'a amaki o'rtasida, amaki jiyan o'rtasida bo'lsin yoki shunga o'xshagan aloqalar silai rahm. Ordi keltirdik. Mana shu narsani bog'lashlik lozim bo'larkan. Payg'ambarimiz alayhissalom aytayaptilarki, kimni umri uzoq bo'lishligini va mulki, mol dunyosi, hayoti keng bo'lishligini xohlaydigan bo'lsa, silai rahm qilsin deb aytayaptilar. Endi kimniki umri qisqa bo'lishligini va hayoti ziq bo'lishligini xohlaydigan bo'lsa, silai rahm qilsin dedi. Azizlar, mana avvallar qaraylik, hayotimizga bir nazar soladigan bo'lsak, bunda juda ko'p yosh kattalarimiz o'tiribmiz. Shu yosh kattalarimiz hammalari yaxshi biladi,